Aziz do'stlar, biz hozir navbatdagi mijozimizning ishlarini bo'lib yakunladik. Hozir mijozimizdan ishlarimiz haqida, xodimlarimiz xizmatlari haqida, mahsulotlarimiz haqida fikrlarni bilib o'tamiz. Assalomu alaykum Sardor aka. Assalomu alaykum. Mana telefon ishlarini tugatib yakunladik aka. Mana mijozlarimizga biroz fikrlaringizni aytib o'tasiz. Sizga ishlarimiz, xizmatlarimiz haqida ma'qul bo'ldimi, yo'qmi? Shular haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz aka. Xo'p. Bitta bir 4 yil, 5 yillar bo'lib qoldi bu ustalar bilan tanishligimga. Xo'p, oldingi safar ham qilgan ishlari menga ma'qul bo'lgan. Hozir bu yangicha bo'layotgan ishlar dizayni bu rasmda ko'rgan edim, lekin o'zini ko'rmagan edim. Hozir qilib bergandan keyin juda ham menga ma'qul bo'ldi. Juda ham yoqdi. Hamma ishlari o'z o'rnida bo'lgan, juda ham chiroyli chiqdi. Menga o'zimga ma'qul bo'ldi. Hop, sizlarga ham nimalarga ishlashni tavsiya qilib qolaman. Bo'layotgan ishlarga nima desam? Ma'qul bo'lganda Ma'qul. Xo'p.